assalomu alaykum hammanlarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan ajoyib juda judayam mazali yumshoq bulochkalar tayyorlaymiz juda judayam chiroyli chiqadi birinchi ikki yuz ellik millilitr iliq sut hamda ikki yuz millilitr iliq suv solamiz bir choy qoshiqda tuz ikki uch qoshiqda shakar osh qoshig'ida xohishinglarga ko'ra kimdir shirinroq kimdir kamroq bir osh qoshiq drojja solamiz quruq drojadan yaxshilab bir xil bo'lgunicha aralashtirib tashlaymiz bir yuz yigirma besh millilitr oddiy o'simlik yog'idan ozgina olib qolamiz xamir qilishimizga un solishni boshlaymiz un albatta elangan un bo'lishi shart olti yuz ellik gramm atrofida un ketadi ya'ni xamirilarni yumshoq qattiqligiga qarab solasizlar birdan hamma unni solib xamir tayyorlamanglar hech qachon birinchi lapatkada keyin qo'limizda xamir qorish boshlaymiz yumshoq xamir bo'lishi kerak endi ozgina olib qolgan yog'imiz bilan xamirga ishlov beramiz xamir silliqlashib chiroyli xamir bo'ladi idishimizga qo'yib ustini yopib oshirishga qo'yib qo'yamiz issiq joyga xamirimiz mana oshib chiqqandan keyin bulochkalarimiz uchun yasashni boshlaymiz xamir ko'rganiglardek judayam yumshoq hamda chiroyli oshdi stolimiz ustiga ozgina un sepib xamirimizni teng ikkiga bo'lib olamiz zuvalachalar yasab olib turamiz bittasini bittasini yoyishni boshlaymiz o'rtacha yupqalikda xamirimizni yoyib olamiz ichiga endi bir yuz yigirma gram eritilgan saryog'ni suramiz hammasi bo'lib 120 yuz yigirma gramm ketadi ozgina ko'proq kamroq ketishi mumkin ozgina plus minusini hisobga olasizlar xuddi shunaqa videoda ko'rib turgandek qilib taxlab olamiz ichiga ham ozgina saryog'dan surib chiqamiz birinchi xamirimiz tayyor buni salafanga o'rab bir chekkaga olib turamiz ikkinchisini ham xuddi shunaqa qilib yoyib yog'lab taxlab olamiz hamma yog'ini bir tekis qilib yaxshilab suringlar mana bunisi ham xuddi shunaqa qilib taxlanadi mana ikkita xamirimizni ham tayyorlab oldim endi birinchi yasagan yog'lagan xamirimizni boshqatdan yoyishni boshlaymiz shunda qavatlari yana ham chiroyli qavat qavat bo'lib chiqadi albatta ko'proq chetlarini yoyishga harakat qilinglar chetlari chunki yig'ilib qoladi hamma yog'iga yana eritilgan sariyog' yoki margarinimizni surib chiqamiz ustiga ozgina mak sepdim mak sepishinglar shart emas agar xohlamaydiganlar bo'lsa biza makki yaxshi ko'rganimiz uchun ozgina mak sepdim xuddi somsani o'ragandek rulet qilib o'rab olamiz hamda chetlarini yaxshilab yopishtirib chiqamiz ochilib ketmasligi uchun birinchi xamirimiz tayyor buni bir chekkaga olib turib ikkinchi xamirimizni ham xuddi shunaqa qilib yoyib mak sepib yog'lab o'rab olamiz buni ham yaxshilab chetlarini yopishtirib chiqamiz endi xamirlarimizni ikkalasini bir xil qo'yib bir xil shaklda bir xil o'lchamda kesib olamiz gaz duxovkamizni listiga qo'yib ustini ozgina ozgina bosib chiqamiz judayam tepaga shib ketmasligi uchun endi bitta tuxum sarig'iga bir osh qoshig'ida sut solib aralashtirib buchkalarimizni ustiga surib chiqamiz ustiga ozgina maks sepdim qizib turgan duxovkamizda 180-200 darajada qizarguncha pishirtirib olamiz bu yanayam o'zinglarni duxovkanglarga bog'liq agar tez pishirsa 180 darajada pishirganingiz ma'qul mana yani, chiroyli yumshoq mazali bulochkalarimiz tayyor lekin дружali bulochkalarni issiqligida yeyishinglarni tavsiya qilmayman ustiga asal yoki сахарный sirop surishingiz mumkin men ozgina сахарный siropdan surib chiqdim shakarli sirop mana yani, juda ham chiroyli hamda mazali yoqimli shtaha hammanlarga tayyorlab ko'ringlar albatta sizlarga ham yoqadi degan umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar